Rossiya hududiga noqonuniy ravishda o'tishga uringan 3 nafar o'zbekistonlik qo'lga olindi, deb xabar beradi news.uz. Xarkov viloyatida qo'lga olingan fuqarolarning yoshi 29 yoshdan 34 yosh oralig'ida ekanligi aytilmoqda. Qonun buzarlar piyoda yurib, Rossiya hududiga o'tishga uringan. Biroq ular Rossiya davlat chegarasidan 40 metr narida Timofeyevka chegarachilar otryadi tomonidan qo'lga olingan. Qo'lga olingan fuqarolarga Rossiya hududiga kirishga taqiq qo'yilganligi sabab ular shunday yo'l tutishga majbur bo'lgan. Mazkur qonunbuzarlik sabab O'zbekiston fuqarolari ma'muriy javobgarlikka tortiladi.